Gobi, давайте. И татуировку по телу. И брови рисуйте умело. Afsuski hozir shunaqa aytganimizda tabiiyligi nima etsin, to'g'rimi? Kachaychi. Kachaychi. И татуировку deydi по телу. И брови рисуйте. Mana shunaqa bo'lib qoladi. Ya'ni bu narsani nimaga aytmoqchiman, yoshlarimiz hech qachon xohlamasdim. Ya'ni bu hozirgi zamonaviy go'zallikligi, sun'iy go'zallikligi qiziqishini va o'zining yaxshi ko'rgan yoriga, turmush o'rtog'iga, sevgilisiga o'zini tabiiy yaratganni bergan husni bilan ko'rinishini albatta buni bir